yolg'onchidan farishtalar uzoq bo'ladi. Farishtalar ketadi va ularning barakasi ketadi. Farishta ketgandan keyin u bilan qo'shib barakasi ham ketadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Ibn Umar radhiyallohu anhuma marhamat qilib aytadilarki, agar banda yolg'on gapiradigan bo'lsa, taba'adal malaku anhu milan minnatni ma ja'a bihi. Demak, agar bir banda yolg'on gapirsa, uni og'zidan chiqqan sassig'iga farishta bir mil uzoqqa ketadi deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Yolg'on gapirgan og'zidan sassiq hid chiqadi va shu sassiq hidga farishta chida olmaydi. Farishta undan bir mil uzoqqa, uzoq masofaga ketadi deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Bu yolg'onni, yolg'onchini dunyoda oladigan, dunyoda topadigan jazosi hisoblanadi. Undan keyingisi 5-chi jazo, buni hammamiz ham aqlan yaxshi bilamiz. Yolg'onchidan insonlar uzoq bo'ladi. Insonlarning orasida hurmatimiz ketishiga sababchi bo'ladi. Men shu mavzuda yana bir narsani aytishlikni xohlardimki, demak, yolg'onchidan insonlar uzoqlashishlik bilan birgalikda yolg'on gapiravergandan keyin insonlar jamiyat buzilib ketadi. Jamiyatda buzilish paydo bo'ladi. Shu darajada insonlar yolg'on gapirgandan biz boshqa odamlarga ham ishonmaslikni boshlaymiz. Ham bir inson gapirsa, yo'g'e, rostdanmi deb olamiz birinchi. Birinchi gapni o'zi bizga kifoya qilmay qolgan. Falon narsa bo'pti desa, yolg'on avjiga chiqqanidan, yolg'on ko'payib ketganidan biz endi hech kimni tasdiqlamaydigan bo'lganmiz. Hamma yolg'on gapiryapti deb ko'ramiz go'yoki. Alloh subhanahu va taolo saqlasin. Va endi mavzuga ko'ra, demak, 5-chi jazosi yolg'on gapiradigan insonni kishilarning orasida hurmat qolmaydi. Kishilarning orasida qadr qolmaydi. Ha, buni biz ko'p yoshlikda o'sha eshitadigan, gapiradigan hikoyalardan bilamiz. Ha, bir cho'pon bor edi. Cho'pon qo'ylarni boqib turib, cho'pon qo'ylarni bo'ri yedi deb baqirib yolg'on odamlarni jamladi. Va nihoyat, demak, unga hech kim ishonmay qoldi degan rivoyatni bilamiz. Hammamiz shu rivoyatda tarbiya qilishgan. Xuddi shu. Hayot xuddi shunaqa. Yolg'onchi insonni kishilarning o'rtasida qadri ketadi. Insonlar uni eshitishmaydi. Majlisda u gapiradigan bo'lsa qadri bo'lmaydi. Gapirdi, qo'ydi deydi. Agarchi badavlat, sharafli odam bo'lib ketsak ham majburan eshitib turishadi. Lekin baribir gapimizning qiymati qolmaydi. Bu yolg'onni, yolg'onchini, demak, dunyoda bo'ladigan jazosi.